O'zingiz bilasiz, hamma yerda taksi. Yana Sobir aka. Menga haligi benim jigarimni o'zgarishi bor. Sizlarmi? Ha. Ha. Keling. Keling. Yaxshi, siz so'rang. Cho'rtigan bor. Mollarga nechtaga? Bitta 100 grammni olsak olib beramiz. Ha, 10 litr 10 grammni qo'shib berasiz. Qancha? 15 ming. Bize chiqqanimizda biza chiqib ketganida biza Kecha men ikkita molim olib chiqyapman. O'zi botmami? O'zi ancha deyishyapti. Bizlarni qo'yib yuribdi. No, O'zlari qo'llayotganda endi. Va alaykum assalom, keldi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? To'g'ri, hozir o'g'lim kuldi. Dada, bu to'g'ri ochmaydi. O'tgan safar 5 ta ochgan xonadon 11 ta bosib, 11 ta qo'l bosib chiqdi. Ana shunday dori beraymi endi? Shu haligi uzoq qo'shib berardik-ku. Ha. Bittani qo'shib qo'yib. Yangi ochdi. Kecha bugun ochdi. O'zi bor edi, olib ketganim bor edi-yu. Qancha? 10 mingdan 20 ming bo'ladi. 1 litrga 1 grammdan qo'shib berasiz. Vitaminlarni ol. Voy, nima qilsiz bo'laveradi? Sutimiz bormi? Yo'q, yo'q endi. Kecha birovda pul bor edi, hech o'nmadi. Uyga borsam, odam qirg'izdan qo'yar kelgan ekan. Ular qo'shqalar endi havasini keladi, zulm o'sgan yomonlar ozib ketganda uzunligi tavba qildim, 1 metrdan uzunda. Bo'ylari ham 1.5, 1 metr shunaqa bo'ylari. Endi pulga turib aytdim, qancha qarzing bor desam, o'ylandi. Gapir, gapir, o'ylanma dedim. Qancha qarzing bor desam, 42 ming bor. To'la nechi pul bersan, desam, 7 million beraman. 6 million beraman. 6,5 million bersa olaman. Yana bolalarim 6,5 million beramiz. Siz qiyin 6,5 million birinchi kecha biz 6,5 million beramiz dedim. Xullas 600 vaqt tashlab Zo'r. olib, lekin qancha qarzing qolyapti yana dedim. Tezda qaytaradi. Bu yog'ini qo'yni, ortda qo'yini oldim yog'ini. Endi qolganini qaytarib, lekin xafalashtdim. Urib qo'yaman. Mana shu yerdan bo'ldi. Ikkinchi yil bo'lyapti. Uyga kirib, u yoq qilib, bu yoq qilib, o'ylanib 10 millioncha pul olib chiqdim. Shundan keyin qo'rqqanda 10 million qancha 9 million 500 ekan. 46 million hisobladim. 6,5 million hisobladim. 600 hisobladim. Qancha bo'lsa qolgan pulni olib berdim. Qo'qonda chiqib berdim, qo'ymasdim. Desam, yaxshi qilaman. Lekin qolgan pulni olib berdi, aytaman. Olib berib buyurmagan buyurmaydi. O'g'lim olib berib, yana 5 ta qo'shqarni olib ketdim. Qo'shqarlar yaxshi ekanmi? Qo'shqarlar uzog'i aytyapman, bo'ylari 1 metrdan bo'ladi. Uzuni ham 1.20, 1.30 borda, shu 1.40 ketgan borada, вообще qamovdim. Dumbasi ishga tegib turibdi-yu. Ha, uzun ekan, yaxshi ekan. Qo'shqarlar uzun. Rasmga olib doim rasmga olib gapirtirsan, bunaqa qilsam. Sori yaxshi qo'shqonlar bo'lsa. Bo'lmasadi 90 mingga sotib oldim chorva. Ikkinchi marta odamlar yaxshi deyapti, bu bo'lyapti, bu bo'lyapti, o'lyapti falon, qo'rqqandan falon yashab topyapti. Necha yashardi 90? 1,5 sham. Ay, emlaydigan bo'lgan endi rost. Yemayotgandim, yaxshi chiroyli qiladi, yaxshi tegdi. Tegan ekan yigit, ammo tavba qilib, bittasi 2 kundan keyin yaxshi bo'lib ketdi, ikkitasi bir hafta ichida yaxshi bo'lib ketdi. Immuniteti ham bog'liq bo'ladi uni. Narigi oqim eston u uchov kasalni o'rtasida yo'q, hech nima. Yana hali odamni immuniteti, masalan, hozir nimasi ham bog'liq. Shunda ham ish katta ekan, o'zi shunda ham ish katta ekan, o'zi shunda. Yozar eskalar qoqilab bordi, olma qoqilab qoqilab bordi, qaynatib, kompot qilib ichini ichaveradi. Ichini ichaveradi.